1909 yılda Sovet qo'shinlari Afg'onistonga kirgach, mamlakatni 5 million qochqin tark etgan. Ayrimlari Amerikada boshpana olgan. Kaliforniya shtati Alameda okrugida kattagina afg'on-amerikaliklar jamoasi yashaydi. Amerika ovozi okrugning kichik Kobul mahallasida bo'ldi. Fremont shahrini o'rab turgan tog'lar bu yerda yashovchi ayrimlarga vatanni eslatadi, Afg'onistonni. Ular orasida 1970-80 yillarda Afg'onistonda yurishdan qochib kelganlar bor. Bu ko'chada ko'plab afg'on restoran va do'konlar joylashgan kichik Kobul deyishadi. This is a smaller Kabul here. Fremont bulvarini kichik Kobul deb ataymiz. Istagan afg'on taomlarini, kiyim-kechaklarini shu yerdan topasiz. Kobul madaniyati ham shu yerda. For me, I mean, it's actually... Kobulda o'tgan bolalik davrlarimni yodga soladi. Bu Fremont shahrida ochilgan birinchi afg'on restoranlaridan biri. Afg'on kaboblarini tatib ko'rish uchun ayrimlar boshqa shaharlardan ham kelishadi. Ovqat mazali bo'lgani uchun kelamiz. Egasi ham yaxshi odam. Atrofdagi ham oshxonalarda bo'lganman. Tovuqni juda zo'r tayyorlashadi. Taomlar o'zga madaniyatlar haqida o'rganishning ajoyib usuli. Bu restoranga qadam qo'yganimda avloddan avlodga o'tib kelayotgan retseptlar asosida tayyorlangan ovqatlarni tatib ko'raman. Fremont bulvari bo'ylab joylashgan do'konlardan anaviy zargarlik buyumlari, Afg'onistonga xos kiyim-bosh xarid qilasiz. Mayvan do'konida esa barbari deb atalmish afg'on nonlari sotiladi. Mashinada qorilgan xamir kesib chiqiladi va qo'lda tekislanib non yopiladi. Shu nonni yaxshi ko'ramiz. Doim sotib olamiz. Afg'onistonni eslatadi. Bunaqa mazali nonni boshqa joyda uchratmaganman. One triple. Okay. 20 minutes. Thank you. Ayrim afg'on muhojirlar AQShning boshqa shaharlariga ko'chib ketgan. Aziz Umarning bu yerda restorani bor. Qiyin bo'lsa ham harakat qilib shu yerda qoldik. 25 yil bo'ldi. Afg'on bayrog'ini osib qo'yganmiz. Jamoaga yangi muhojirlar kelib qo'shilmoqda, ammo narx-navo yuqoriligi sabab Fremontni tark etayotgan oilalar ham oz emas.